Assalomu alaykum do'stlar. Hunji motosiklimizda yangicha variant chiqdi. 125 motor. Kreditga oldi. Motor qismlari yangicha variantda. Kreditga oldi. O'sha kreditga olish uchun yashab turgan mahallada hokim yordamchisi bor. O'shanga borib ariza topshirasizlar. Davlat xizmatlaridan ключ parol olib Telegramdan tashlab bersalaringiz, shartnoma qilib yetkazib beramiz. Manzilimiz Jizzax viloyati Allaroq tumanida joylashgan. 2 kişi otursa bo'ladi. 100 kilometrga 2-3 litr benzin yoqadigan mototsiklimiz. 1 tonna yük oladi. Bularga tex pasport, nomer, prova kerak emas. Osha kreditga olamiz degan akalar bemalol aloqaga chiqib telefon qilaverasizlar. Mana zapas bo'limlarigacha bor. Mana ochiq ko'rinish holatlari. Tushunmagan joylar bo'lsa hammasini telefon orqali telefonda tushuntiramiz. Bular avtomat korobka. Ha, keling, aka xo'sh turing. Bular avtomat korobka, bularda o'sha skorga sop gazni bosib yurib ketaveradi. Bularda nuqta degan narsa yo'q. Sovlima bu antifriz. Antifriz aka. Qayerga solaman? Antifrizda solinadigan bachok mana. Mana bu antifriz bachok, ana ichida antifrizi bor. To'ldirish kerakmi? Na, radiator. Yo, o'zi normalni turibdi. Hozir shu normalni. Ha, bu normalni turibdi, amaka. Yo'q, frasim tushdi. Faqat nimani benzinni quyish kerak, minish kerak bo'ldi. Tushunmagan joylar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar, do'stlar. Dostavka qilib yetkazib beramiz, O'zbekiston bo'ylab. Dostavkalarimiz bepul. Telefon nomerlarimiz 97lik 484 46 42 93lik 296 26 01 raqamga bemalol murojaat qilasizlar.